Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahi lazim. Allahümme salli ala seyyidina ve habibina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala nebine Muhammed. Assalamu aleykum aziz obunachilarim. Barchangizga Allohning salomi ve salomatligi bo'lsin. Barchangizga Allohning xayr saodati barakati bo'lsin. Aziz hamshaharlarim, hamyurtlarim, vatandoshlarim, musofir yurtda yurgan yurttaşlarım. Barçanız da Allah öz panahta asrasın. Azizlerim, ötken mevzularımız Katar'ı da iş bu bugün videomuz arkalı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz doğrusudaki kıssalar ve hadisler toplamı kitabıdan. Navbetteki mevzunu yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizin miracı kurtarışları doğrusudaki mevzuge kıskaça tarif kiltiramız. Bu mesela başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Miraç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz Taif'ke bulgan seferlerden son, Taif'ten kaytkenden son, bir akşam o amakisi Abu Talib'nin uyiga boradi. Tinka madori qurgan, zayıf, notavon bir holda sholchaga muk tushib yotadi. Uyquga ketadi. G'alati tush ko'radi. Tushida u Ka'ba oldida emish. Farishta Jabroil uning oldiga qanotlari oq tulpor buroqni yetaklab kelganmish. So'ng Muhammad buroq otga minib 7 qavat osmonga sayohat etibdi. Barcha payg'ambarlar Odam ato, İbrahim, Musa, Aaron, John Baptist İsa Masih bilan uchrashibdi. Keyin Jabroil alayhissalom ul zot bilan xayrlashdi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz bilan xayrlashibdi. Bundan nariyog'iga, ya'ni bundan yuqorisiga men ham o'tolmayman debdi Jabroil alayhissalom. Shulalar qanotimni kuydiradi. Muhammad Tangrining taxtini ko'ribdi. Ya'ni Alloh taoloning Ya'ni Alloh taoloning arshini ko'ribdi. Ya'ni Alloh taoloning kursisi joylashgan arshini ko'ribdi. U tomondan shulalar taralib turgan emish. Muhammad Tangrining, ya'ni Allohning taxtini ko'ribdi. U samovatdan 70 ming parda bilan to'silganmish. Uni o'sha dargohga oliy quvvatlar yetkazganmish. U uyg'onar ekan, ya'ni o'sha merojga chiqqandan keyin o'sha bo'lgan o'sha voqealar, o'sha merojda bo'lgan o'sha Alloh taolodan o'sha olgan o'sha amrlarini, Alloh taolodaning buyurgan buyruqlarini Alloh bilan so'zlashgan holda o'sha merojga chiqqan holdagi o'sha barcha Allohning buyurganlarini o'ziga jam qilgan holda tushlarida uyg'ongandan keyin so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz ya'ni o'zining qavmi qarindoshlariga, Makkada yashovchi makkaliklarga, arablarga, barcha odamzodga aniq nima deyishliklarini va nimaga da'vat etishliklarini bilib oldi. Yana ham teranglab qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz tushidan uyg'onar ekan tarafdorlariga endi nima deyishliklarini butkul ayon etdi. Birinchidan, siz yolg'iz Tangriga, yagona Allohga sig'ining. Ikkinchidan, ota-onangizga hamisha mehribon bo'ling. Uchinchidan, qarindosh urug'larga yordamlashing, beva bechoralar va musofirlarga madadkor bo'ling. To'rtinchidan, xassis bo'lmang, lekin isrofgarchilikka ham yo'l qo'ymang. Beshinchidan, balolaringizni faqirlik tufayli o'ldirmang. Ya'ni o'sha Arabistonda o'sha urf bo'lgan arablar o'zlarining farzandlarini tirik holatida, ya'ni hayot holatlarida bo'lgan o'sha tirik holatlarda ayniqsa shu qizlarini
yerga ko'mishlik holatlariga o'sha butkul nuqta qo'yishlikda aytadi. Hayosiz, axloqsiz bo'lmangizlar. 6-dan 7-dan bekorga, behudaga qon to'kmangizlar. Bular bo'lmasga bir-birlaringizga qilich ko'tar, bir-biringizga pichoq urmangizlar, bir-birlaringizni jonlaringizga jabr qilmangizlar. 8-dan yetim yesirlarning mollariga, davlatiga, mollariga, puliga ko'z tikmangizlar. Ularning mol-mulkini talamangizlar. 10-dan savdogar bo'lsangiz, to'g'ri o'lchab, to'g'ri tortingiz, ya'ni halol bo'lingiz, to'g'ri bo'lingiz. 11-dan eshitgan har gapga ko'r-ko'rona ishonavermangizlar, ya'ni har bir eshitgan gapingizga ko'r-ko'rona ishonavermangizlar. Agar uning dalili bo'lmasa, isboti bo'lmasa, uni isbotlaydigan to'g'riligini. 12-dan takabbur, shuhratparast va maqtanchoq bo'lmang degan o'gitlarni qilgan holda o'sha atrofidagilarga shu gaplarni yetkazadi. Musulmonlar har kuni 5 vaqt namoz o'qib, 1 yilda 1 oy roza tutishliklari lozimligi ham shunda aytiladi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz o'sha o'zining taot ibodatlari, o'qigan namozlaridan tashqari o'sha Toifdan qaytganlaridan so'ng amakisi Abu Tolibga kirgan holda, o'sha din kamalarlari qurilgan holda, holsiz holda, bir ahvolda o'sha sholchaga cho'zilgan holda uyquga ketadi, ya'ni uyquga eltib, uyquga ketib uxlab qoladi va tush ko'radi, tushlarida merojga ko'tariladi, tushlariga merojga ko'tariladi, ya'ni kim Allohning vahiysi bo'lgan Jabroil alayhissalom farishtalari kelib, o'sha oq qanotli buroq otda kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni 7 qat osmonga, ya'ni 7 qavat bo'lgan yuqori osmonga ko'taradi va 7-chi qavatga kelgandan so'ng undan yuqorisiga ko'tarishlikka quvvatlari yetmasliklarini aytadi va undan yuqorisiga o'zlari chiqib borishliklari, ya'ni Alloh taolaning qudrati va quvvati orqali, o'sha ilohiy kuchlar orqali Allohning, ya'ni kursisi, arshi joylashgan taxtini oldigacha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz ko'tarilib boradi. O'sha ko'tarilish mobaynidagi o'sha dunyodan avval oxir o'tgan ketgan barcha aziz avliyolarni, payg'ambarlarni ko'radi, ya'ni odam otadan tortib barcha o'zigacha bo'lgan Iso alayhissalom payg'ambarimizgacha bo'lgan payg'ambarlarni, nabiylarni, shahidlarni barchalarini ko'radi aziz avliyolardan. Va Alloh taolaning arshisiga ko'tarilgandan keyin, ya'ni taxtini oldiga kelgandan keyin Allohdan o'sha Allohning amrlarini eshitadi. O'sha Allohning bandalariga, ya'ni o'zining izdoshlariga bo'lgan insonlarga, yaqinlariga, barcha musulmon ahliga o'sha nima ni aytishliklarini, nimani targ'ib qilishliklarini bilib keladi va o'sha merojga ko'tarilgan paytlari eshitgan bo'lsangiz, boshqa qissalar orqali ham o'zi namoz 50 mahal buyurilgan bo'ladi, uni 5 mahalga payg'ambarimiz tushuntiradi, ya'ni bandalariga yengillik bo'lishligi uchun, chunki yo'lda har safar o'sha 50 mahal namozni xabarini olgandan keyin arshdan pastga, arshdan yuqoridan pastga tushib kelayotgan paytda o'sha Muso alayhissalom payg'ambarimizni ro'parasiga kelganda har safar Muso alayhissalom payg'ambarimiz o'sha namozni o'sha kamaytirishliklarini, Allohdan so'rashliklarini so'raydi. Har safar 50dan 40ga, 40dan 30ga, 30dan 20ga, 20dan 10ga va oxiri shu 10dan 5 mahalga va o'sha 5 mahal namozga tushirilgan holatda ham qaytayotgan vaqtlarida Muso alayhissalom aytishadi, u 5 mahal namozni ham ummatlaringiz eplay olishmaydi, bundan ham kamaytiringiz, bundan ham yengillatingiz, so'rangiz deb turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz u 5 mahal namozdan bundan pastiga tushira olmayman, bundan pastiga tushirishga, so'rashlikka men Allohdan boshqa yuzim yo'qdir, boshqa hayom meni ko'tarmasdir, bundan
kamaytirishga, men uyalaman bundan yengillatishlikka. Albatta endi bu 5 mahal namoz, şu 5 mahal namozligicha, şu farzligicha qolsin degan holda Merojdan pastga quyilib pastga tushadi, ya'ni tushidan uyg'onib bu xabarni musulmonlarga yetkazadi. Musulmonlar har kuni 5 5 mahal vaqt Müslümanlar her günü 5 vakit namaz okup bir yılda bir ay roza tutuşluk. Yani Ramazan rozalarını tutuşlukları ham şunda aytiladi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz Mirac'a çıkışlık aytiladi, malum oladı. Muhammed Mirac'a çıkkanında 43 yaşta idi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz Mirac'a çıkanları da 43 yaşta bulgan ekenler. Miroç manası zinapoya, yani kurtarılış demektir. Yani pilla poyadan yukarıya kurtarılış demektir. Derecesinin kurtarılışı değil. Az obunachilarim, az hamşaharlarım, aziz hamyurtlarım, musofir yurtta yurgan yurtdoshlarım. Albatta bu Miroç mavzusiga bizler kıskaça, judayam kıskaça lunda holda bizler toxtaldik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning o'sha merojga ko'tarishlari to'g'risidagi mavzularni boshqa o'sha domlalarimiz, qorilarimiz, imomlarimiz, din ulamolari barchasi o'sha keng yo'sinda o'sha ta'rif keltirganlari bor va boshqa kitoblarda ham keng, teran ma'noda juda bir ko'p ma'lumot keltirilgan holda o'sha Miroç mavzusuna to'xtalganlar. Bizlarning kitobimizda ise, ushbu kitobimizda ise kısacası mazmunda keltirilgan ekan ta'rif. Aziz obunachilarim, barchalaringizga qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Barchangizdan Alloh o'zi rozi va rizo bo'lsin. Barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.